Bir savolim bor edi. Olib kelingan vaksinani o'sha chekka-chekka qishloqlarga yetib borishi, talon-taroj bo'lmasligi, ya'ni karantin davrida kuzatdik, ses xodimlarini, ses mansabdorlari katta-katta miqdordagi pullarini talon-taroj qilishdi. Aynan mana shu vaksina bilan bu holat kuzatilmasligiga kim kafolat beradi va buni kim nazorat qiladi? Rahmat javob uchun. Rahmat savol uchun. Demak, karantin davrida haqiqatan ham endi o'rganishlar o'tkazilgan, ayrim ses xodimlari balki qanaqadir o'sha talon-tarajlarga yo'l qo'ygan ses xodimlarim bor, lekin aslida olganda barcha ses xodimlari shunday harakat qilganki, shu koronavirus infeksiyasiga butun vujudi bilan kuchi bilan kurashgan. Bu birinchisi. Ikkinchi masala bo'yicha. Ikkinchi masala bu demak, o'sha talon-tarajni oldini olish maqsadida birinchi navbatda biz har bitta berilgan vaksina bo'yicha o'sha viloyatga boradi, viloyatdan tumanga tushadi va uni hisoboti bor. Demak, tegishli hujjatlar rasmiylashtiriladi. Bundan tashqari, Moliya vazirligi bilan birgalikda tegishli nazorat boshqarmasi bilan birga buni oldini olish bo'yicha viloyatlarda, tumanlarda ularni mutaxassislar jalb qilinadi va albatta bu jarayonni nazorat qilib boradi, buni oldini olish maqsadida.